بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ولا ما بعد. Bugün taban kitap var اللي هو العصر الذهبي الإسلامي المفقود في وسط آسيا. فريدريك ستار. Bu katta muarrix va mashhur muarrixlardan va professor doktor taban. Bu kitobga bu professor aytadilarki, markaz الثقل العلمي, ilmiy og'irlik va ilmiy intoj, tamommi? Asosi qayerda edi? Vasat Osiyo. Ko'p muhim nuqta bu. Dunyoga. Shuning uchun u mintaqalar, bizning mintaqalarimiz ko'p muhim edi, tamommi? والعصر الذهبي الإسلامي الحقيقي qayerda edi? Mana shu bizni Vasat Osiyoga edi. O'zbekiston, Turkmaniston shu taraflarga. Mana shu mintaqa, bizni Osiyo Vusto, bizni mintaqalarimiz, tamommi? Abqariylar, mufakkirlar, kotiblar adad hail. Ya'ni bitta ikkita emas. Ya'ni yuzlarcha, minglarcha dunyo qadar mufakkirlar va abqariylar chiqardi. Ya'ni agar biz nima qilsak, agar ya'ni 750 fajr al-islomga, tamommi, ila 1250 gacha agar biz shunday bir nima qilib ketsak, adad hail min al-abaqira chiqdi bu nimaga, mana shu mintaqaga. Taban ba'zilariki biz shuni zikr qiladilar, Xorizmiy algoritm masalan kelmasa shu Xorizmiyga keladi. Va mana shu Xorizmiyatki mana shu hozir bugungi zako istinaiy ustiga bino bo'lgan Xorizmiyat va kompyuter, ulum kompyuter. Va bu kishining hisoblari jabrga nimaga, tamommi? Dunyoni taqaddumiga sabab bo'lgan. Tayib. Beruniy min a'zam al-uqul fil alam. Beruniy shu O'zbekistonda nimasi ekan. Beruniy dunyoni muhitini hisob qilgan va 16 kilo bas, ya'ni taqriban g'alati chiqqan. 16 kilo bas ko'ring, shuncha 23 ming nimagan, tamommi? 16 kilolik vaqtga ne satellit bor edi, ne qamar sanoiy bor edi, lekin bu kishi shu darajaga ya'ni hisob qilganlar. Va shuni ham tanabbu qilganlar. Hisoblaganlar xutut tul va davar al-ard va yerda masofasini va muhitini aytganki bir qora bor. Va bu qora hozircha kashf bo'lgan emas. Va mana shu qora mana shuncha uzoqroq nimaga, ya'ni kilometr uzoqga mana shuncha nimaga borsak topa olamiz deb yozib ketganlar. Va mana shu kitobatlar keyin tarjima bo'lib Yevropaga o'tgandan keyin Kristofer Kolumbus mana shu kitobatlarni, mana shu yozilarni o'qib fikrga kelib borib nima qilgan? Keyin armada haligi kishtilarni olib nima qilib yangi nimalarni, arozilarni kashf qilish uchun borib Amerikani kashf qilgan. Bu kishining hisobotini asosiga ko'ring. Ya'ni tasavvur qilasizmi, qanday azim abqariy insonlar. Va tarixiy olamiy, tamommi? Bir tarixiy, ya'ni taqvimiy olamiy chiqarganlar bu kishi. Taban shu kishilarga bu kitobga nima qiladilar, ya'ni zikr qiladilar Ibn Sino. Ibn Sino at-tabib. Ya'ni bu kishini ta'siri dunyoga, ya'ni qancha gapirsam kam. Masalan, tibga u nimaga u fizika u hamma narsa. Farabiy Umam Muttahida bor-ku, shu Umam Muttahida. Shu Umam Muttahidani Farabiy fikr qilib o'tib ketganlar. Avval vaqt gapirganlar, ya'ni hamma dunyoning ummatlari bir kelsin, bir hukumat olamiy bo'lsin, inson huquqi qurilsin ila oxirihi ya'ni. Xayyam shoir emas edi faqat, va innama katta riyodiy va olim fazz edi. Va muadalat ta'kibini muka'ab riyozatini insho qilganlar edi bu kishi. Shunga o'xshagan, ya'ni nima uchun aytadiki, sababi nima buncha olim chiqardi, buncha minglarcha? Nima chunki bir mintaqaki dunyoning hammasini muftaraqqa turuq edi. Tamommi? Yunongan bo'lsin, olmagan bo'lsin, Singan bo'lsin, arablarga hammasi qo'shilib, bitta shunday katta fazl insonlar chiqargan. Taban ya'ni mana shu masalan aytaylik ulumi diniyaki bor, falsafaki bor, fikrki bor, asosiy bir mintaqa edi ya'ni. Va ilm muntashir edi mana shu taraflarga. Va ya'ni g'arib emaski, mana shu yerdan islomiy tarixga sahihda bo'lsin, faqihlar bo'lsin, imomlar bo'lsin, shu yerdan chiqdi abqariylar. Shuning uchun biz mana shu mintaqani avlodiyiz, mana shu mintaqadan biz genetimizni olganmiz. Shunga qarab o'zimizni muomala qilaylik. O'zimizni haviyamizni yo'qotib, zaiflikka yo'l berib, kunimiz o'tsin, nimalikka qolmaylik. Bir narsa tahqiq qilishga qo'shish qilaylik, mana shulardan ibrat olaylik va o'rganaylik. Bilan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.